Voy, voy. 3 oyda краска si to'kilib ketadigan darvoza kerakmi sizga? Lekin bizda unaqasi yo'q. Bizda faqat kafolatli, sifatli, 100 xildan ortiq zo'r zo'r darvozalar bor. Bizda shunaqasini so'rang. Dilshodbek Metal obunasi, Dilshodbek Metal profiliga obuna bo'lib qo'ying, hamma ishlarimizni ko'rib borasiz. Nafaqat darvoza, навес, перила, so'ri, качели, darvozalarimiz, hamma xizmatlarimiz borku, 12 ta viloyatga amal qiladi. Xudo xohlasa, доставка, установка, barcha xizmatlarimiz borku, вообще tekin. Xudo xohlasa, закладni berasiz. Ha, yana bitta zo'r qiziq joyi bor. Eng qiziq joyini aytaymi hozir, bir minut. Buni eng qiziq joyi, borib o'lchaymiz, yozamiz, chizamiz, yo'l kiraga unga umuman pul bermaysiz. Xudo xohlasa, закладni berasiz. Borib biz bu yerda uni 15 kun, 20 kun, bir oylab yasaymiz, o'sha tanlagan fasoningizga, qiyin osonligiga qarab yasab, borib olib borgunimizcha borku, xohlasangiz o'shalarni pulini bo'lib to'lasangiz ham bo'laveradi. Qanaqa deysizmi? Darvozangiz bitguncha olib borganda bitta qilib to'layman desangiz, qiyin to'lashga qiynalaman deysizku, darvozangiz bitguncha to'lab qo'ysangiz, unga ham rozimiz. Ha, sifatimi, xudo xohlasa, zo'r. 20 yil tajriba, yo'q, 20 yil emas ekan, 19 yil tajriba. Eng asosiysi, birinchi qo'l olib sotarmasmiz. Sex o'zimizniki, oilaviy. Xudo xohlasa, adashmaysiz. Layk, kommentariyani, xudo xohlasa, duo qilib qo'ying. Xudo xohlasa, sizni ham uyingizga darvoza qilib beramiz zo'ridan. 20 millionlik darvozani 15 millionga qo'yib beramiz, xudo xohlasa. Faqat kommentariyada "Dilshodbek, omad" deb yozib keting. Жалко emasku, akam. Joningiz sog' bo'lsin. Safardagilar, tinchmisizlar? Sizlar ham bemalol, xudo xohlasa, ishonchli, sifatli darvozangizni yasalish jarayonidan boshlab bitguncha bemalol ko'rib borasiz. Sababi, boshlanishdan uyingizga borguncha telegramingizga tashlab boramiz. Xizmatlarimiz 12 ta viloyat, доставка, установка mutlaqo tekin. Materiallarimiz, xudo xohlasa, full variantda. Layk, kommentariya, xudo xohlasa, obuna tugmasini bosib qo'yamiz. Joninglar sog' bo'lsin, sizlarni yaxshi ko'ramiz. Kommentariya yozgan qo'lingiz dard ko'rmasin. Dilshodbek Metal jamoasi, xudo xohlasa, sizni xizmatingizda. Fayzli xonadoningizga sifatli darvoza xizmatlari bizdan. Charchamang, "omad" deb yozib ketasiz. Ishondim lekin sizga. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to.